Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Stanьте kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Vivo yakuniga yetayotgan yilning oxirgi kunlarida o'zining yangi smartfonlar turkumini namoyish etish haqida ma'lumotlar chiqqandi. Kompaniya shu tadbirni rasman e'lon qildi. Flagmanlar 29-dekabrda taqdim qilinar ekan. Xabaringiz borki, Xiaomi Mi 11 turkumidagi smartfonlarni aynan shu sanada namoyish qilyapti. Vivo ham taqdimotni shu kunga belgilab, unga munosib raqobatchi ekanligini ta'kidlamoqchi bo'lgan shekilli. Bundan oldingi Vivo X60 seriyasi tarkibida 3 ta smartfon bo'lgani bois, yangi turkumda ham Vivo X60, X60 Pro hamda X60 Pro Plus modellari bo'lishi kutish mumkin. O'tgan oyda Samsung kompaniyasining Exynos 1080 rusumli chipsetini taqdim etgan edi. Smartfonni o'chiruvchi ushbu 5G protsessor ilk bor Vivo X60 qurilmalarida qo'llanmoqda. Vivo X60 turkumining yana bir afzalligi, kompaniya ularning kamerasida nufuzli Carl Zeiss kompaniyasining optikasini ishlatyapti. Yana bir jihati esa ular Apple dizayneri yaratgan grafik qobiq Origin OS bilan chiqariladi. Internetda allaqachon yangi avlod kamerafonlarining ikkinchisi Vivo X60 Pro modeli qadoqdan olib ko'rsatilgan jonli video ham paydo bo'ldi. Vivo X60 Pro bosh kamerasida asosiy sensor 48 megapikselli bo'lib, biri 4 diafragmaga ega. Ikkinchi o'ta keng burchakli hamda uchinchi portret kameralari 13 megapikselli aniqlikda. Kamera jamlanmasida yana 8 megapiksellik periskop modul ham bor. U 5 karralik optik va 60 karralik raqamli zoom imkoniyatiga ega. Ulardan tashqari Vivo X60 Pro modeli yangilanish chastotasi 120 Hz bo'lgan Samsung AMOLED ekrani bilan ham tezkor quvvatlash texnologiyasi bilan ham ta'minlangan. Cupertinolik gigant o'zining Apple Car rusumli elektrokarni tayyorlatgani haqida bir necha yillardan beri gap so'zlar yuradi. Lekin kompaniya buni sir tutib kelmoqda. Insiderlar uning taqdimoti 2023-yilga mo'ljallanganligini aytishgan. Tayvandagi nufuzli Economic Daily News nashrining yozishicha, Apple kompaniyasi elektromobil loyihasini tezlashtirgan. Anonim manbalariga ko'ra, uni oldin rejalashtirgandan 2 yil ilgari, ya'ni 2021-yilning 3-choragida namoyish etishi mumkin. Manbaga ko'ra, Apple Car avtomobili uchun butlovchi qismlar yetkazib beruvchi Tayvandagi kompaniyalar kelasi yilning 2-choragidanoq ommaviy ishlab chiqarishga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Shuningdek, Cupertinolik korporatsiya allaqachon Kaliforniya yo'llarida o'z mashinasining o'nlab prototipini sinab ko'rish boshlagan. Aytish kerakki, Apple o'zining haydovchisiz avtomobillarining yo'llardagi sinov ishlari uchun 2017-yil Kaliforniya hukumatidan ruxsat olgan. Tayvandagi insiderning so'zlariga ishonadigan bo'lsak, Apple o'z elektrokarini 2021-yilning sentyabrida iPhone 13 smartfonlari bilan bir vaqtda taqdim etishi ehtimoli yuqori. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.